Salam, salam, barchaga, assalomu alaykum azizlar, omad shou teleyn yashadi muxlislari. Meni yurtim telekanalda siz kutgan, siz sevgan omad shou teleyning yangi soni 243-chi ko'rsatuvni boshlaymiz. Kamina Botirxon Imomxo'jayev xizmatingizda, yurtimizda yoz mavsumi, tashqarida juda ham bir jazirama, issiq. Yurtimizda turli go'shalardan, turli nuqtalardan o'yin ishtirokchilari aniqlanishgan. Bugun dasturimizda 3 nafar yurtdoshimizni xursand qilamiz. Eng kam pul yutug'imiz, xabaringiz bor, 90 million. Va undan tashqari bugun dasturimizda kimgadir 3 nafar yurtdoshimizdan kimgadir albatta Tracker avtomobili nasib etadi. Siz omad shou teleyn o'yinida o'yindan tashqari ham aksiya orqali ham Tracker avtomobiliga ega bo'lishingiz mumkin. Buning uchun bir oylik oraliqda 400 dan ko'p SMS jo'natgan bo'lishingiz zarur. 26 iyun sanasidan 23 iyulgacha 400 dan ko'p SMS jo'nating va navbatdagi Trackerni qo'lga kiriting. Keyingi ko'rsatuvimizda biz Tracker g'olibini aniqlaymiz. Va shu o'rinda omad shou teleyonida yana yangi aksiyani e'lon qilamiz. 24 iyul sanasidan 20 avgust sanasiga qadar bir oylik oraliqda 400 dan ko'p SMS jo'nating, yangi aksiyada ishtirok eting, navbatdagi trekerni qo'lga kiriting. Omad shou teleyoni faqat mening yurtim telekanalida bo'lib o'tadi azizlar, boshqa Telegram kanallarda omad shou teleyoni mavjud emas. Shuning uchun yurtdoshlarimizdan iltimos qilamiz, agarda kimda kimni telefoniga kartaga pul tashlab bering degan iltimoslar bo'layotgan bo'lsa, hech qanaqa mana shunaqa iltimoslarga rozi bo'lmanglar, sababi firibgarlar foydalanishmoqda. Agarda kimni qanaqadir qiziqtirgan savoli bo'lsa, 69 kodi bilan 226-47 raqamiga qo'ng'iroq qiling, sizni qiziqtirgan barcha savollaringizga javob olishingiz mumkin. Omad shou teleyonida ishtirok etishingiz uchun homiylarimiz tomonidan ishlab chiqarilgan mahsulotlarni 10 dan ko'p xarid qilib, 10 dan ko'p SMS jo'natishingiz zarur. Homiylar haqida ma'lumot: ko'rsatuv bosh homiysi LC savdo belgisi. LC savdo belgisi ostida ishlab chiqarilgan mahsulotlar bilan sizlarni yaqindan tanishtiramiz. Demak, LC salqin choylari, LC mojito, LC dan mayda va iliq turdagi sharbatlar, LC tez tayyorlanadigan qahvalari, LC shirinliklari, LC suxariklari, LC saqichlari va LC kir yuvish kullari. Navbatdagi homiyimiz Jesco savdo belgisi mahsulotlari. Demak, Jesco sharbatlari, Jesco mineral gazlangan gazsiz, Jesco'dan energiya ta'mli ichimlik. Aynan mana shu mahsulotni qopqoq tagida kod mavjud. Siz kodni SMS tarzida jo'natsangiz, sizga yana bitta bonus kod beriladi. Bitta mahsulot orqali ikkita SMS jo'natishingiz mumkin. Jesco'dan Jesco vaflilari, 50 gramdan 200 gramgacha bo'lgan vaflilar, Jesco tez tayyorlanadigan lapshalari va Jesco'dan mayda va yirik turdagi sharbatlar. Jesco savdo belgisi mahsulotlari. Homiylarimiz tomonidan ishlab chiqarilgan mahsulotlarimizni deyarli hammasida ikkitadan stiker bor. Hammaga omad tilaymiz, hammani omad shou sahnasida kutamiz. Endi esa sizlarni ko'p kuttirmasdan sahna ortida katta hayajonda turgan, o'tgan dasturimizda random dasturi aniqlab bergan o'yin ishtirokchilarini sahnaga birin-ketin taklif qilsak bo'ladi. Birinchi ishtirokchimiz Komiljon Jabborov, Buxoro Shofirkon. Marhamat. Assalomu alaykum Komiljon aka. Xush kelibsiz. Rahmat. Qadamlaringizga hasanot. Ko'rib xursand bo'ldik. Mana Buxorodan anchadan beri kim keladi desam, Komiljon akamga omad kulib boqdi. Tabriklaymiz. Rahmat aka. Kayfiyat qanaqa? Zo'r. Kasbingiz nima? Tez yordamda felser bo'lib ishlayman. Oho, juda kerakli kasb. Va shu bilan birga omad shou muxlisi. Qancha bo'ldi? 4 yil bo'ldi. 4 yil bo'ldi. Yangam aytdilarmi, yig'ishtiring, mana shu felshirligingiz yaxshi. Ha, bu yerda yuragim sezib turib, yuboraverdim stekerni. Baribir chiqaman. Qiziqishim baland. Qiziqish. Mana qiziqish baland bo'lib, baribir ixlos bilan mana jo'natdilar. Bugun omad kuni boqdi, chin dildan tabriklaymiz. Keling. Nechta jo'natdingiz o'tgan dasturda, o'tgan hafta? 60 dan ziyod. Hozir azizlar, demak 10 dan ko'p SMS jo'natgan yurtdoshlar orasida keyingi ko'rsatuvga keladigan o'yin ishtirokchisini birga aniqlaymiz. Bosing. Keling. Ana, yashil. Nima gap? Buxoro qanaqa avtomobil hozir filtrli nima yurishdi? Damas? Damas. Terra Yamabel berilibdi endi. Yaxshimi? Yaxshi. Demak, navbatdagi ko'rsatuv qahramonining telefon raqamlarini e'lon qilaman. 91 kodi bilan
557 63 64. Sorayotgan abonent xizmat doirasidan tashqari. Buxoro taomlari boshqacha, kaboblari. Har bir viloyatni mehmon bo'ladilar. Tabriklaymiz. Kimlar keldi Buxorodan? Turmush o'rtog'i. Yangam, o'g'lim, qizim, nabiralarim. Kudola. O, ana. Kudola hem gelişipti. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Men de, ayti, men. Men Buxorodan kelganman, Buxoro Shofirkon tumanidan. Erimga necha marta aytdim, bu ishni qilmang dedim. Yo'q, xo'jayinimga aytdim, tashlab turing. Omad. Tilab turdim. 4 yildan beri. 4 yildan beri. 4 yildan beri shu odamni mana shu o'chirishlarga chidadim. Chidadim, keldim. Va nihoyat mana chiqdilar. Chiqish nasib qildi. Xo'p, birinchi o'p kimga aytdilar? Sizga aytdilar? Ha, birinchi men. Nima dedingiz? Bo'lmagan gap, yolg'on. Yo'q, yo'q. Ishondingiz? Telefon bo'lgandan yugurib keldim. Qo'rqoqchilik mahalla bildi hamma? Ha. Qarindoshlar? Hamma bildi. Aha. Necha yil bo'ldi turmush qurganingizga? 30 yil. 30 yil. Nechta farzand? 3ta, 2ta qiz, 1ta o'g'lim bor. Nabiralar? Nabiralar 9ta. Mashina? Mashina 1ta. Nima? Oq Cobalt. Oq Cobalt? Qora Tracker kerak emas? Kerak, shu uchun keldik. Atkan. Bular kim? O'g'lingiz? O'g'lim. Tracker haydab ketaman deb kelganlar deq. Nechta o'g'il? 1ta, 1ta. Ha, 1ta o'g'il. Ha, demak Oq Cobalt shular o'tadi. Ha? Bo'ldi. Sog' bo'linglar, xush kelibsizlar. Ko'rinishingizdan bunaqa nabirasi borligi o'xshamiz. 9ta navaradilami? 9ta navarad. 9ta bo'ldimi? Uylarim ko'payib, son sanog'ini sanolmay nechta edi? Hey deb nima deydi? Yangam bilan qo'sha qaringlar. Xonadonda faqat yaxshi kunlar bo'lsin. Chin dildan yana bir bor tabriklaymiz. Olqishlaringiz ajizlar. Kuzatib qo'yamiz. Xush kelibsiz. Navbatdagi ishtirokchimizni sahnaga taklif qilamiz. Nigoraxon Quldasova, Surxondaryo, Qumqo'rg'on. Marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Rahmat. Hayajon. Kayfiyat qanaqa? Kayfiyat yaxshi. Gapiring o'z haqingizda. Kasbingiz? Kasb uy bekasi. Zo'r kasb. Hoz ko'pchilik shu ish bilan shug'ullanyapti. Necha yildan beri uy bekasi? Shu 3 yil. Oldi nima ish qilgansiz? Maktabda laborant. Laborant bo'lib, juda ham yaxshi. Va omad shuni muxlisiz. Necha yil bo'ldi? 3 yil. 3 yil. Ha. Nechta jo'natardingiz? Mana oxirgi hafta nechta jo'natdingiz? 150 ta, oxirgi haftada. Oldin 4 ta, 5 ta jo'natdikchi. Basketbol nima bo'ldi? Shug'ullandik. Qayerda? Uyda, maktabda. Chiqib shug'ullandingiz? Bugun tayyorsiz. Bugun tayyor. Keling. Azizlar, demak, hafta mobaynida 50tadan ko'p ismini jo'natgan yurtdoshlar orasida keyin ko'rsatuvimizga keladigan o'yin ishtirokchisini birga aniqlaymiz. Bosing. Ana, yashil. Baraka toping. Diqqatimizni monitorga qaratamiz. Ko'ramiz, kim keladi? Qaysi manzildan? Hozir aniqlaymiz. 91 kodi bilan 324 24 37 abonentiga omad kulib boq to'rtola. Chin dildan tabriklaymiz. O. Alo. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Omad shu telefonidan Botirxon Imomxo'jayev. Hazir shaxsmi? Yo'q, yo'q, yo'q. Nima hazillashaman? O'zingizni tanishtiring, ismingiz. Ismingiz kim? Farg'onadan Soqatullar to'g'ri. Farg'onadanmi? Farg'ona oblasti, Soqatullar to'g'ri qishlog'i. Ismingiz kim? Nazimjon. Nechta jo'natdingiz? Yaxshi, sizga omad kuni bo'ldi. Mana bu qarsaklar sizga. Xudo xolis kelasi hafta ko'rishamiz, xo'p? Aldamayapsizmi? Qarsaklar bo'lsin. Sog' bo'ling. Demak, ishtirokchi aniqlandi, chin dildan tabriklaymiz. Kimlar keldi siz bilan birga?
Kaynanam, anam. Kaynapam. Assalamu alaikum. Aleyküm assalam. Yaxşı mısınız? Yaxşı, Xuda var şükür. İna dedi sizlere, İna. Aha, İna dedi. İna. Hay. Yaxşı mısınız? Yaxşı. Beni tanıyız mı? Yeni tanıp kaldım, Batırhan ekensiz. Bunda oldu tanımaz mıydınız? Ondan aldım. Tanısam tanı, yürüyorum ben tabağlam yine. Yok, kurar mıydınız oynayacak onda? Kurgan mısınız televizörde? Köp bana parası değil, ben televizyona kızıkmayayım da köp. İnternette oturas mı? Instagram'da bol musunuz? Var mı? Var mı? Var. Var mı anda tabağlam? Bana yürüp bak o bana. Sağ olun, umurunuz olsun. Balalardın doğru zaman yürüp bak o bana. Sağ olun. Bu kim bunlarla böyle? Bu benim kelinim. Ha. Kenca kelin. Neşte kelin? Kelin mi? Kelin tört av. Bollarız neşte? Balam altı av. Altı da bolu. Neşte ne var? Çivarağa getip getti, ne vereyim köp. Çavarayım var? Çivarayım tok kızma. Çivara. Ne bak oldu? Ne verenin balaları da? Tamdan iter var ha, bağ mı yok? Var, var. Ah! Hemme neyse bari. Tıkarsın şapkıyım. Hemme neyse bari. Ay canım. Neçi 18'e kırdınız mı? 84'e kırdım. Sağ olun, umurunuz sağ olsun. Kuş gelmişsiniz. Neşte farzansınız mı? 6'da. 6'da farzan. Bu ne kimli? Kilinin buladı. Potçam uğruğusunu diye, potçam kıymadılar mı? Yok. Ha. Sılan cönettiler. Var bu zili. Ha? İne. Ay canım. Ne bak veri? Kaysa maşine. Direkt. Ne bak ne bak? Direkt. Direkt mi? Ha. Ne bak bir de kaytarayım ne bak? Direkt. Kaysa ne bak? Bu arada. Siz ne bak siz şu? Ne bak siz şu? Ana. O yakış gelinirken siz de karayın bana. Dualarını olup bir korku kiyeniz yok. Şu insanların, şu piri bedevler bugün bu canlarımızın dualarını olup, hizmetlerini kiyensiz. Şunun için Ahmet Kulu Bokkan. Tebrikleyiniz sinimizden karşısıyla. Güzel kurayınız. Dasturumuz devam edeceğizler. Üçüncü iştirakçımızın sahneye teklif kılamız. Demek ki Nasrıddin Soymardonov, Surxan Daryo, Şirobod. Merhamet. Assalamu alaikum. Nasıldın ki? Yaxşı mısınız? Kayfiyat qanaqa? Şükürs. Qayerda mısınız? Ana. Ha. Gapiringiz haqingizda. Men Surxondaryo, Sherobod, Galaguzar mahallasiga yashayman. Yashayman. Kasbingiz? Kasbim pensioner. Nafaqa. Nafaqa. Omad shuni muxlisiz. 4 yil bo'ldi. Nechta jo'natdingiz? Men sanamim barakasi uchun nevralarim. Olib kelasiz, uchirib nevralarga tarqatasiz, ular uchirib jo'natishadi. Mana bugun. Mashina bor. Nima? Nexia. Bo'la. Bo'la. Barakasi bersin. Tabriklaymiz, keling. Bosing. Demak, azizlar, 50tadan ko'p SMS jo'natgan yurtdoshlar orasida keng ko'rsatuvga keladigan o'yin ishtirokchisini aniqlaymiz. Diqqatimizni monitorga qaratamiz. Kim keladi ko'ramiz. 97 kodi bilan 789 99 76. Alo. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Omad shouga esimiz jo'natdingiz? Ha. Botirxon Imomxo'jayev Omad shoudan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qayerdansiz? Qoraqalpog'istondan, Niyatdanman. Qoraqalpog'istonning qayeridan? Beruniy. Beruniy. Beruniydan Miyassar. Ha. Mana bu qarsaklar sizga. Omad kuni bo'ldi, Miyassarxon. Ha, eshitaman. Kelasi hafta ko'rishamiz, xo'p? Xo'p, mayli. Qarsaklar bo'lsin, Qoraqalpog'iston. Ya qoyil qolaman ish Qoraqalpog'iston, Xorazm har ko'rsatuvda kelishadi, to'g'ri? Juddi muxlis ko'p. Ha? Kimni keldi Sherobotdan? Hamma oilam kelgan, jiyanim Jarqo'rg'ondan kelgan. Ikki o'g'lim kelgan, uch qizim kelgan. Yashay. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yangi kim bo'lasiz? Oilalari bilan. Aha. Gapiring.
Men şu insanga turmuş qurdim. Qanimdan beri 7 yil bo'ldi. Shu kun ham yaxshilik kunda ko'rmadim. Yo'q. 5 ta qizim, 7 ta o'g'lim, 2 ta o'g'lim bor, 7 ta farzandimiz bor. 2 ta qarsi, 5 ta qiz. 5 ta qiz, 2 ta o'g'il. Navara nechta ona? 17 ta navaralar. 17 ta navara. Avara ham bor. Yo, nasib. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Yaxshimilar? Juda ham yaxshi. Mashinalari bormi? Bor. Nima? Nexia 3. Ha, nima qilamiz endi uni? Uni o'g'limiz haydaydi. O'g'ilchaga beramiz bugun. Nasib qilgani. Bular kimlar bular? Bu meni ukam bo'ladi. Nimaga keldilar? Yo'q, qayni bo'ladi. Pochchasini nimasiga nima deydi? Pochchani ko'ra olmay keldilar, beri. Assalomu alaykum. Siz qayni bo'lasizmi? To'g'risini deydik. Nimaga keldingiz siz? Men mana bila-bila keldim yaxshi kunlarga sherik bilan. Yaxshi inson bilan gapiring, maqtasizchi pochchangizni. Yaxshi odam mana shu uchun sherik kelib turibdilar. Yaxshi odam bo'lmaganda opamni bermas edi u deng. Ha, yaxshi yomon bo'lganlarda o'zimiz kelardik. Necha yil bo'ldi to'yga? To'yda bormidingiz? To'yga bordim. 37 yil bo'ldimi? Bormidingiz to'yda, armiyadamidingiz? Bordim. Qatta bo'lgan to'y. Qani gapiringchi. Esizdami? Ha. Sherobatda to'y bo'lgan. Qatida. Uyda opay to'y qonora bo'lmagan. Sizlar nechta sizlar oilada? Mana 7 ta farzandingiz bor ekan. Bizlar 10 ta. Nima? Alloh sabr bersin, pochcha. Yaxshi o'tiringlar. Duo qilinglar. Qarsinglar. Sizlar nechta bo'lgansizlar? Okrugalar. 7 ta bo'lgan. 7 ta. Buni 10 ta bo'lganmi? 10 ta. Mana shu xotin nuri bilan urush bo'lmaydi, bilasan? Ko'pchilikda. Ha? Bizga bo'lmaydi. Ha, bizga bo'lmaydi. Biz mana shu tinchgina, ha? Pochcha, sog' bo'ling. Farzandlaringiz, mana qizlaringiz, nabiralaringiz hamma ketdi sizni bugun. Ha, to'xtang, yanga. Basketboldimi bo'ldi? Yezib qo'yadilar basketbolda. Rostdan? Rostdan. Shug'ullandingizmi? Fizrukman. Fizruk? Maktabdanmi? Fizkulturadan. Shunday bo'lganmiz, endi pensiyaga chiqdim. Ha, demak, xabaringiz bor? Ha, bor. O'rtoqlar, bugun juda katta chempionat bo'ladimi deyman, qarsanglar mana. Rostdan basketbol chiqibdi. Omad. Kuzatib qo'yamiz. Rahmat. Omad shou teleoyini meni yurtim telekanalda 243 ko'rsatuv azizlar. O'yin ishtirokchilari bilan yaqindan tanishib oldik. Endi esa ular orasida hafta mobaynida eng ko'p SMS jo'natgan qahramonimizni aniqlaymiz. Diqqatimizni monitorga qaratamiz. Demak, uchala ishtirokchimizdan kim ko'p SMS jo'natgan? Bu birinchi ishtirokchi 0866 siz. Keling. Komiljon aka Jabborov. To'xtang, basketbol nima bo'ldi? Shundan gapiring. Endi basketbol bilan uncha yaxshi emas, lekin harakat qilib ko'ramiz. Bo'ldi, bo'ldi. Demak, maydonga taklif qilamiz. Keling. Hozir o'yinimiz qonun qoidasiga binoan uchala ishtirokchimizdan eng ko'p ismini jo'natgan yurtdoshimizga imkoniyat beramiz. Uchta imkoniyatdan ikkitasi to'p savatga tushsa bo'ldi. Trekker Buxoroga ketadi. Buxoro! Mana qarang, qanaqa omad. Hozir o'zda o'yinga yakun yasab qo'ysangiz bo'ladi. Omad shou degan yozuvni ko'rdingizmi? Shuni ursangiz tushadi. Uchta imkoniyatdan ikkitasi trekker. Men Buxoroga borishimni xohlaysizmi? Xohlayman. Tayyorman, siz boshlaymiz. Tayyormi? Tayyor. Sag'al, sag'al. Yaxshi, yomon emas natija. Sal kuchliroq oting. Shoshmang. Qarsanglar o'rtoqlar. Azgina. Azgina omad, azgina. Kayfiyat tushirmang. Kayfiyat tushirmang. Xo'p, qarsanglar. Ana. Endi bu o'rtoqlar omad. Bizada hammasi haqqoniy. Keling. Kuzatib qo'yamiz.
Bugünkü dasturumuzda uçur iştirakçımızga omad tiledik. Endi esa barabanni aylantirishni boshlasak bo'ladi. Barabandagi yutuqlarni tanishtirishdan oldin men aksiya haqida e'lon qilmoqchiman. Azizlar, omad shou tel o'yinida o'yindan tashqari uyda o'tirgan holatda SMS jo'natib tracker g'olibi bo'lishingiz mumkin. Buning uchun bir oylik oraliqda 400 dan ko'p SMS jo'natishingiz zarur. Demak, aksiya e'lon qilganmiz. 26-iyundan 23-iyul sanasiga qadar 400 dan ko'p SMS jo'natgan yurtdoshlar orasida random dastur orqali bitta g'olib aniqlanadi. Va tracker avtomobilini sovg'a qilamiz. Demak, keyingi dasturimizda bir emas, ikkita tracker o'z egasini topadi. Va biz omad shou teleoyin ijodkorlari yana bir yangi aksiyaga qo'l urdik. Yangi aksiyamiz 24-iyuldan 20-avgustga qadar 400 dan ko'p SMS jo'natishingiz zarur. 400 dan ko'p SMS jo'nating, navbatdagi trekerni qo'lga kiriting. Endi esa barabanlik yutuqlar haqida ma'lumot. Omad shou teleoyinida xabaringiz bor, eng kam pul yutug'imiz 90 million. Barabanda 5 to'lagimizda 90 million plus 5 gram tilla. 2 to'lagimizda 90 million plus quti. 32 to'lagimizda hammasi 90 million. Va 1 to'lagimizda tracker avtomobili. Tayyormi? Tayyor. Komiljon aka, kayfiyat tushirmaymiz. Birinchi bo'lib sizga imkoniyat beramiz. Barabanni yaxshilab aylantiring. Olqishlaringiz azizlar. Nigoraxon, nima mahsulotlar xarid qilardingiz, nimalar jo'natardingiz, gapiring. Jiska mahsulotlarda, fafli. Aha. Chinilardan jo'natdim. Mazasi yaxshimi? Mazasi yaxshi. Sifati qanaqa? Yaxshi. Farzandligi bersa bo'ladimi? Ha. Surxondaryodan Qumqo'rg'ondan tashrif buyurgan Nigoraxon qo'ldoshlarining birinchi imkoniyatlariga. Yomon emas. 90 million plus 5 gram tilla. Mag'ari, 90 million sizga. 5 gram tilla bu jonga. O'yin. Maslahat qilmaysiz? Yo'q. O'yin. Yaxshi. Zuhraxonni taklif qilamiz. Demak, barabandan 90 million plus 5 gram tilla yo'laga chiqib ketadi va biz barabanni aylantirishda davom etamiz. Endi esa Nigoraxon barabanni aylantiradilar. Aylantiring yaxshilab. Xo'p, Nasirdiniki? Nimalar jo'natardingiz? Hamma mahsulotdan nevaralarim olib kelaydim, nevaralarim o'zi jo'natadi. Mahsulot deska, sok, vafli, pechenye hammasidan. Sizning telefoningizda. Menga tayyorlardi, nevaralar. Yangamiki? Ishonishmasdik. Yo'q. Birinchi imkoniyat 90 million. 90 million ham kichkina pul emas. 90 millionga ham bemalol avtomobil xarid qilsa bo'ladi. Lekin imkoniyat bor hali. Bor aka, o'ynab ko'ray. Nima qilamiz? O'yin. Hali. Davom etamiz azizlar. Endi bugungi dasturimizda biroz kayfiyatlar tushgan Komiljon akamizning birinchi imkoniyatlari. Aylantiring yaxshilab. Kuch bormi? Ana Komiljonning kayfiyati tushdi. Mana kayfiyati a'lo. Mana shofirkonda o'sha do'konlarda hamma mahsulotlarimiz bormi? Bor. Muxlis ko'pmi? Ko'p. Qo'ni qo'shnilar hamma biladi, omad shovchi hamma biladi. Omad shovda men boraman degandan qo'shnilar o'zi olib kelib yuborishni boshlab yubordi. Xo'sh! Voy, trekkerdan o'tib ketdi. Yomon emas. Birinchi imkoniyat 90 million. O'yin. Ana. Xo'p. Azizlar, ishtirokchilarimizda ikkitadan imkoniyat bor hali. Ularga nimadir yetishmayapti, bilasizlarmi? Sizlarni qarshi yiglar. E'tibor. Aylantiring. Ana. Qaynonasini duolarini olgan kelin poshcha Nigoraxonni ikkinchi imkoniyatlari. Nechta farzand Nigoraxon? 3ta. Aha. O'g'il qiz? Bitta qiz, 2 o'g'il. Qani Surxondaryodan kelganlar bormi? Demak, ikkinchi imkoniyat. Hammani nigohi barabanda. 90 million. Ko'rsatuv boshxonasi LCdan 90 million. Nima qilamiz? Aylantiramiz. To'xtang. Olamizmi pulni?
oyun. Oyun? Oyun. Ahri geçe. Ha. Bo'ldi. Zuhraxon, keling. Sariq yo'lak LC'dan, ko'rsatuv boshqomisidan 90 milyon. Bizde 90 milyon plus kutu yo'lagi 2ta bo'ldi. Barabanni endi siz aylantirasiz. Ana. Nasiriddin Shoymardonov, Surxondaryo, Sherobod. Ismi Surxondaryo, yonvottimi? Ha? Necha? 45, 45, 46, 47. Peshinga chiqib bo'lmaydi. Bo'ladi. Vaqti-vaqti bilan. Yaxshi. Farzandlar nechta? 7ta. 7ta. 5 qiz, 2 o'g'il. Ya, qoyir. Xo'p, o'rtoqlar yaqinlashyapti. Vay, o'tib ketdi ya. Yomon emas natija, yomon emas ikkinchi imkoniyatingizga. LC'dan 90 milyon. Nima qilamiz 90 milyon? Bitta qopni bir oyda yaqadigan. Bo'ldi. Keling. LC'dan 90 milyon sariq yo'lak. Nasirdiniki? Bir surqoncha aylantiring. Demak, Komiljon Jabborov Buxoro. Shofirkon. İkinci imkoniyat. Ha? Qadi shunday. Kayfiyat tushmadimi? Ya. Kayfiyat alo. Sizda nechta farzand? 3ta. 3ta. 2 qiz, 1 o'g'il. Ana, 2ta kuyov. 2ta kuyov. Kelishdi. Kuyovlar kelisha olmadi. Qizlar kelishgan. Farzandlar ham. Farzandlar kelishgan. Yaxshi. Demak, ko'ramiz ikkinchi imkoniyatlaringizga. Xo'sh. LC'dan yine 90 milyon. Çakırır ya. Zuhraxon keling. Sariq yo'lak LC'dan. Azizlar, ko'rsatuvimizning eng hayajonli lahzalari. Sababi ishtirokchilarimizni oxirgi imkoniyatlari. Tracker tushsa tushdi, bo'lmasa maydonda juda kuchli jang bo'ladi. Komiljon aka, Buxoro chaylantiring. Shofirkon chaylantiring. Ana. Keling. Dilorahon. Ko'rmayman, kuymayman. Kim turamiz? Hozir nima tushsa endi bu yog'i omad. Omad. Surxondaryodan, demak, Qumqo'rg'ondan tashrif buyurgan ishtirokchimizni 3-chi imkoniyatlari. Barchani diqqati barabanda. Trekkerga yaqinlashyapti. Va xo'sh, xo'sh, xo'sh. Jeskoda 90 milyon. Tabriklaymiz, yomon emas natija. 90 milyon pul yutug'i muborak bo'lsin. Sahnaga Zuhraxonni taklif qilamiz. Zuhraxon, marhamat. Ko'rsatuv homiysi Jesco savdo belgisidan 90 milyon pul yutug'ini g'olibimizga topshiramiz. Qabul qilas. Ko'taring buni. Yana. Yana palaq mana. O'stillaringiz bormi? Bor. Kechda. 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 3 marta ko'taring. O'stillar ko'rsin mana. Mana.
Bütün mahallede kurtarayım bunu. Gapirin. Surxondaryolarga hammaga salom. Alangalik, o'ynanglar, yitinglar. Hammaga darsiz. Mana 90 million sizga. Qabul qilasiz. Zuhraxon yordam berasa, LCdan Jesco'dan sovg'alar. Aha. Baramanni aylantirasiz, Nigoraxon. Yaxshilab aylantiring. Ana. Kuzatib qo'yamiz. Salomat bo'ling. Qarsigilar. Keling. Basketbol bo'yicha jahon chempionini qo'shnisi Nasriddin akamizning oxirgi imkoniyatlari. Qani ne qarsilik eshitilmayapti? Qo'llab-quvvatlab turamiz. Endi bu yoqqa omad o'qijon. Omad chunki kelishi o'z qotda baxt. Trekkerga yaqinlashyapti. Dadan-dadan. Tuhsan milyon. Ses koydu. Kale, Surxondaryo. Hiç. Muborak bo'lsin. Navaralaringizni qarang. Ha? Nechta navara? 17 ta. Voy, rohatini ko'ring. Qarang, mana mashina eng katta boylik shular mana. Sog' bo'linglar, keling. G'olibimizni tabriklaymiz o'rtoqlar chin dildan. Va bugun qo'lga kiritilgan yutuq Jesco savdo belgisidan 90 million pul yutug'ini topshiramiz. Zuhraxon, marhamat. Jesco'dan 90 milyon kök yölek. Şimdi karayın. Hazırçı şu. Eğer trekker düşmezse. Eğer pul çöp olsa, maydanda basketbol bulur. Merhaba. Yapırın nasıl dinleki? Kimlege salam, kimlege tabrik? Kerabat'taki zarar uğurlarımda hamazga salam. Hoşuna bilişlerimde, dostlarımda. Magazinchi Nurukamga Jesco hamma narsani bergan. Shami degan yana bir nevaramiz bor. O'g'limni oshnasini do'konidan olib, shuni qilishlar bergan taylaganmiz, nevaralarga o'pirganmiz, nevaralar taylagan. Hammalaringizga sog'lik salomat, meni bilgan hamma og'aylarimga, tanish bilishlarimga alangalik salom. Sog' bo'ling. Muborak bo'lsin. Tabriklaymiz. 90 million pul yutug'ini topshiramiz, qarsanglar. Va Jesco'dan, LC'dan sovg'alar. Nabiralarga. Mana, qabul qiling. Mayli, rahmat. Bo'ladimi? Bo'ladi. Baravon aylantira olasizmi? Qani, bir yaxshilab, chirpiray qilib aylantiring. Salomat bo'ling. Mayli, rahmat. Muborak bo'lsin. Keling. Qani, Buxoro. Oxirgisi. Uchinchisi. Oxirgi imkoniyatlari, demak, Buxorodan Komiljon Jabborov. Uchinchi imkoniyat. Yaxshi niyat, yarim davlat deyishadi. Xo'p, ko'ramiz, demak, uchinchi imkoniyatingizga qaysi yutuq nasib etadi. Barchaning nigohi barabanda. 90 million plus quti. Sahnaga Zuhraxonni taklif qilamiz, qutini olib chiqadilar, 90 million naqd plus quti. Marhamat. Ma ko'rsammaylimi? Ko'rmasdan gaplashaveraman. Yo joyda mana 1 million.
Yenge, bana bitti ben yengemle yaplaşayım bu arada. Yenge can, assalamu aleyküm. Assalamu aleyküm. Bana şu opkiga, şuradan ekleriniz için 5 milyon veririm. Bu oldu. Başka pul vermeyeyim ben. 5 milyon soğuğu bende kalan. Yenge can, kondurun çalışsın. Öyle. Öyle nasıl bak? 5 milyon. Kamil canı ki 5 milyon. Olmazsa oradan istedik olup olsun. 7 milyon. Öyle. 7 milyon yenge. 7. 8. 10 milyon. 10 milyon 1. Öyle naka. 10 milyon 2. 10 milyon 3. Kararız. Kıptı. 10 milyon verdim. Bahar korganım yok. Kutu mu? Yapırı. Kutu. İçin daha kutu. 10 milyon kereyim ben. Kutu kere. Doğru mu? Doğru. Ayak karıp durayım. Okey. 10 milyon verdim. Olmadız. Açı. Uyuz açı. Kursatı, ne mekan? Ne mekan? 5 milyon. 5 milyon! 10 milyon alış gerekiydi, yenge aittim alıyla da. Mali yomamaz, çönçeke sonayın. Çönçeke sonayın. Evet, zikir yemez, mali kike sonayın. Sonayın. Okan bilerlik kaç çönçeke sonayın. Kamil ki evet. 90 milyon lira plus 5 milyon umumi hesapta 95 milyon mübarek olsun. Hani şimdi? Hani şimdi siz tebrikleşirdiniz, siz pul kıstırırız. Keliyle. Pul bol. Qolibimiz sinildan yana bir bor tabriklaymiz sahnaga Zuhraxonni taklif qilamiz. Marhamat, olqishlaringiz. Barcha meni tanigan insonlarga, avvalambor dadamga, akam, ukam, singillarim, farzandlarim, nabiralarim, kelinimga, kiyov qudandalarga va ham qishloqlarimga alangalik salom. Hamda Zesko mahsulotlarini xarid qilgan edim, do'konchi ukalarim, Baxshillo hamda Oqilga alohida salom. Omad to'g'inanglar, ishonchli va yutuqli ekan. 90 milyon plus 5 milyon. Muborak bo'lsin, umumiy hisobda 95 milyon. Hozircha bu. Sal turib yana maxsus chempionat bo'ladi, bilasizlar? Balkim trekker çıkar. Ama uzatıp koyamız. Rahmat kuş kepsisi yana bir borba. Ama şu tele oyunu benim yurdum telekanalda 243. Korsatu. Korsatuğumuzun en heyecanlı lağzaları, aizler. Demek ki trekker kalıbı hala anıklengeni yok. Uçeli iştirakçımızdan kim yadır barabır trekker avtomobili nasip etedi. Demek ki mahsus Чемпионатны башлаймыз. Үчел иштирокчыбызны һәммәләрне сахнәгә тәклиф кылабыз. Алкышларыгыз, мархабат. Менә улар. Демәк, Камилҗан Җәбаров, Бухаро. Шофыркор. Нигарахан Кулдасова, Сурхандарья, Кумкорган. Насырдин Шоймардонов, Сурхандарья, Шерабат. Яна бер бар хуш кепсезләр. Һәммәләргә омад.
birin ketin, bitti kelip top savatga tushishga harakat qilasizlar. Oxirgi g'olib aniqlanmaguncha o'yin davom etadi. Hamma tayyor? Savol, shikoyat? Yo'q. Tayyor. Tayyor. Keling. Birinchi ishtirokchi Komiljon Jabborov. Maxsus chempionatda top savatga tushirib ko'rdilar. Tayyormisiz? Tayyor. Xonimlar va janoblar, olqishlaringiz. Marhamat. Buxoro. Ketdik. Vay! Yomonmas, yomonmas, Komilik, yomonmas. Ina! Kelin chiqibdi, kelin. Nigoraxon! Keling. Shug'ullandingizmi? Shug'ullandim, ha. Qani ko'ramiz. Chizuvni bosmaysiz, bu yoqqa o'tib ketib qolmaysiz, tushundingiz? Tayyormisiz? Sal yaqinroq turaverasiz, sag'al, ha? O'tib ketdi. Tayyor bo'lsangiz aytasiz. Marhamat. Tayyor. Marhamat. Vay, yomonmas. Biroz keling. Rahmat, kuzatib qo'yamiz. Ana endi basketbol bo'yicha jahon chempionatlarida bir necha marotaba qatnashgan chap qo'li bilan tushiradigan yangam. Hayajonlanmang dadasi. Nasriddin Shoymardon Surxondaryo Sherobod. Tayyormisiz? Tayyor. Bo'sh qo'ying. Azizlar, hozir agar top savatga tushsa bo'ldi. Treker Sherobodga ketadi. Tushundingiz-a? Qani, bola chaqa. Kelinlar, qizlar. Sherobod, qarsinglar. Marhamat. Bo'lar. Davom etamiz boshqa yerda. Keling, Komiljon aka. Buxoro. Mana men vakuri yegim kelyapti. Men olot somsa yegim kelyapti. Olot somsa. Ha, men yana nimalar bor? Buxoroji to'ppilar kiyib, arklarni aylanib, tushundingizmi meni? Yetti birni aylanib, o'sha g'ijduvonlarni aylanib, shashliklarni yeb. Tayyor mu hamma? Komil aka, marhamat. Buxoro! Yo'q, yaxshi. Yaxshi, yaxshi, to'xtanglar. To'xtanglar. Hali buni bor. To'xtab turing qani, joyingizga. Qani, siz ham bir tushirib qo'ying. Tayyormisiz? Tayyor. Qarsinglar. Yomonmas, yomonmas. Endi omad o'rtog'i. Qani? Nasriddiniki. Nasriddiniki, sizda imkoniyat bor edi. To'g'rimi? Zo'r imkoniyat bor edi. Endi qarang. Hozir agar siz to'pni savatga tushira olmasangiz, treker Buxoroga ketadi. Agar tushirsangiz, ikkala yili kurash olib borasizlar. Siz bilan Komil ekan. To'g'rimi? Qarsinglar. Qani. Marhamat. Surxondaryogami, Buxorogami? Qarsinglar. Buxoro! Chin dildan tabriklaymiz. Sizlarga ham qattiq rahmat. Kuzatib qolamiz.
Komil jon akamiz qo'lga kiritgan 90 million plus 5 million qoladi. Trekker Buxoroga shofirkonga ketadi qarsanglar. Xursandmisiz? Muborak bo'lsa. Zuhraxonni taklif qilamiz. Zuhraxon keling. Voy, u Buxoroda katta bayram bo'ladigan bo'ldi ana. Nasıl, nasıl? Qarsanglar, qarsanglar. Buxoro! 1366 avtomobil Buxoro! Shofirkon! Tabriklaymiz! Ana, tabriklaymiz. Tabriklaymiz. Ana, hammalarga nasib qilsin. Omad shoyiga o'ta muxlis edim. Yuragim tashlayapsiz. Sog' bo'ling. Rizo bo'lsin. Buyursin. G'olibimizni chindan tabriklaymiz. Uylariga kuzatib qo'yamiz. Buxoroda tayyorgarlikni boshlang. Qo'ni qo'shni mahalla hammani yig'az. Juda ko'p yurtdoshlarimiz guvohligida treker topshiramiz. Qarsanglar. Rahmat. Sog' bo'ling. Komil aka, yana bir bor. Muborak bo'lsin. Kuzatib qo'yamiz. Qarsanglar. Azizlar, omad shou teleoyinida o'yindan tashqari siz aksiya orqali ham treker g'olibi bo'lishingiz mumkin. 26 iyun sanasidan 23 iyun sanasiga qadar 400 dan ko'p SMS jo'nating, navbatdagi trekerni qo'lga kiriting. Keyin ko'rsatuvimizda bir emas, ikkita treker o'z egasini topadi. Va omad shou teleoyinida biz yana yangi aksiyaga qo'l urdik. Bu aksiyamizda ham ishtirok etishingiz mumkin. 24 iyul sanasidan 20 avgust sanasiga qadar 400 dan ko'p SMS jo'natgan yurtdoshlar orasida bitta g'olibni aniqlaymiz va bu g'olibimizga ham biz Trekker avtomobilini sovg'a qilamiz. Bir oylik aksiyalarimizda faol ishtirok eting, navbatdagi trekkerlarni ketma-ket qo'lga kiriting. Hammaga omad. Bugungi dasturimizdagi barcha g'oliblarni chindan tabriklaymiz. Oldinda yutuqlar topshirish marosimi. Men esa Buxoroga, Shofirkonga shoshaman. U yerda katta bayram, trekkerni o'zim olib borib topshiraman. Buxoro, Shofirkon, men yo'lga chiqdim. Omon bo'linglar.